Assalomu alaykum. Mana siz ishqibozlar, mana 2008 nomerlari 90 440 65 65 ekan. Lyuks mashincha. Konditsionerlaricha bor ekan. Bilasizlar, faqat sizlar uchun arzon qidiraman, 28 million deyotgan ekanda, 24 millionga bermoqdilar. Tankchalari bor. Yaxshi, ballonchalari ham ishqilib yurib beradi. Mashina yaxshi holatda ekan. Kraskachalari bor ekan, yoq-yoqqa. Зато narxi arzongina. Ro'zg'orga ham, taksiga ham ketaveradi. Bir tekoni puli ekan, 28 million. Nomerlari yana qaytaraman, 90 440 65 65 ekan. O'zlari telefonlar savdo qilib olasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.